Balkim bilmezsiz, hozirgi kunda eng kamyob jonivorlar qatorida yetakchi o'rinda turgan pandalar tug'ilganda oddiy sichqonday ko'rinishda bo'lar ekan va ularning og'irligi 120 grammni tashkil etar ekan. Shu singari qiziqarli faktlar bilan turfa olam sizning e'tiboringizga hozirgi videoroligini taqdim qiladi. Qadimgi Rimda bir paytlar shunday kurash turi mavjud bo'lgan. Unga ko'ra e'tibor bering, raqibning faqat ko'zini o'yib olmasa bo'lgani, boshqa barcha usullar musobaqa ishtirokchisi uchun mumkin bo'lgan. Tarix otasi Gerodotning fikriga ko'ra, qadimgi Misr erkaklari sochlarini umuman ustara yordamida olishmagan. Ularning sochlari o'smirlik vaqtigacha umuman o'smaydigan darajaga kelib qolgan. Misr bolalarining sochlari chaqaloqlik paytidan boshlab ustarada olib boshlangan. Borib-borib esa kallada qolgan ozgina sochlar ham maxsus yulg'ichlar yordamida yulib tashlangan. Voyaga yetgandan keyin esa tabiiyki soch chiqmagan. Mana go'zal erkaklar. Statistik ma'lumotlarga ko'ra bir-biriga qo'ni-qo'shni bo'lgan Buyuk Britaniyalik yoshlarining 57% Germaniyani dunyodagi eng zerikarli mamlakat deb hisoblashar ekan. Shuning uchun ham ular bu mamlakatga har yili 3 marta kelib ketishar ekan. Olimlarning tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, delfinlar hech qachon inson kabi avtomatik tarzda nafas olmas ekan. Shuning uchun ham ular uxlamas ekan. Agar delfinlar uxlaganda, ular suv tubiga cho'kib, nafas olishga chiqolmay halok bo'lishardi. Amerika Qo'shma Shtatlarida fuqarolar urushi davrida kimnidir qayliqi urushga ketgan bo'lsa yoki unashtirilgan qiz bo'lsa, u qizil ko'ylak kiyib yurgan. Agar boshi ochiq qiz bo'lsa, kechirasiz, boshqacha tushuntira olmadik. Hech kim bilan gaplashmaydigan qiz bo'lsa, oq ko'ylak kiyib yurgan. Go'yoki ular ham o'zlaricha o'zlari bilan urushgan. Amsterdamdagi ginekologiya bo'limiga kiraverishdagi yozuvdan: iltimos, xotini yoki o'yinashini olib kelgan erkaklar, xonalarni birma-bir ochib ko'rmanglar. Biz mijozlarimizni yo'qotayapmiz. Bu yerga andishali ayollar ham keladi. Kenguru nomini Kapitan Cook qo'yganini bilmassiz. Endi hikoyaga o'tamiz. Kapitan Cook aborigenlardan bu jonivor nima deb ataladi deb so'ragan. Shunda aborigenlar kenguru deb javob bergan. Endi qizig'i, kenguru aborigenlar tilida bilmayman degan so'z bo'lgan. Gerodot Kleopatra haqida dunyoda bundan ham xunuk ayol kam bo'lsa kerak degan gaplarni yozgan. Sababi Kleopatra unchalik go'zal bo'lgan emas. U jodudan juda yaxshi va a'lo darajada foydalana olgan. Kleopatra rimliklarga birma-bir turmushga chiqib ko'rgunga qadar e'tibor bering, o'zining ikki akasi bilan ham turmush ko'rib chiqqan. Mana tarix. Inson boshiga hisoblaganda eng ko'p pishloq iste'mol qiladigan mamlakat bu Fransiya hisoblanar ekan. Jahon bozorini pishloq bilan ta'minlash bo'yicha ham aynan Fransiya yetakchilik qilar ekan. Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Jimmy Carter tez o'qish bo'yicha o'z davrida o'ziga xos rekord o'rnatgan. Endi fakt, Jimmy Carter 1 daqiqa ichida tasavvur qiling 2000 ta so'zni o'qiy olgan. Turfa olamni kuzatib boring. Siz yoqtirgan ma'lumotlar oldinda.